Hayotda o'zgarishlar bo'ladi, burilishlar bo'ladi o'rtoqlar. Sababli. O'rtoqlar, bizni ishimizga qarab, nafaqat gapimizga, so'zimizga qarab, bo'ladigan ishga qarab o'rtoqlar, baho beriladi. Menga ham yoqadi hech narsa ish qilmasdan maqtovlar eshitish o'rtoqlar. Lekin siz o'zingizni qanaqa tutayotganingiz, mayli ijtimoiy tarmoqda sizni fikrlaringiz, gap so'zlaringizga qarab balki baho berish mumkindir. Bu ham kerak qaysidir ma'noda o'rtoqlar. Gaplasha olishni ham bilish kerak odam. Faqat qanaqa gaplashish, qanaqa gaplarni aytish, so'zlardan foydalanish inson aql salohiyati, fahm farosati, fikrlashdan keyin keladi o'rtoqlar. Baribirga ham o'rtoqlar, amal sizni harakatingiz o'rtoqlar aytadi, gapiradi. Harakatdan to'xtamaylik, harakatimiz ko'p bo'lsin, yaxshi, ijobiy. Harakat qilmasdan turib yoki harakatni noto'g'ri qilib qo'yib, natija bunaqa bo'lib qoldi, bunaqa bo'lyapti deb turib o'rtoqlar nolish erkakka yarashmaydi. Mard bo'lish kerak inson. Bo'lgan ish bo'ldi, qilingan ish qilindi yoki qilinmadi. Aytib o'tganimda o'rtoqlar, faqat rostlik, yolg'on aralashtirmaslik sizni albatta muvaffaqiyatli qiladi. Har doim.